بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. نور الإزاح كتابنين نماز كتابدان سكزين درس. فصل في آداب الصلاة. من آدابها إخراج الرجل كفيه من كميه عند التكبير، ونظر المصلي إلى موضع سجوده قائما، وإلى ظاهر القدم راكعا، وإلى أرنبة أنفه ساجدا، وإلى حجره جالسا، وإلى المنكبين مسلما، ودفع السعال ما استطاع، وكظم فمه عند التثاؤب، والقيام حين قيل حي على الفلاح، وشروع الإمام مذ قيل قد قامت الصلاة. نمازنين عدب لارا. إركاك لارنين تكبير تحريم أيتشتا قل لارن ين لاردان چخارش لارا عدب تر. قيام دا سجدة خلديگن جايگا، ركو دا اياق استيگا، سجدة دا برونگا، قادة لاردا كوكراكا، و سلام برايتگن دا يلكيگا قرماقليك. امكان قدر يوتال مسلككا حركات خلش. Esnash kelganida og'zni yopish. Muazzin hayya ala solah deganida namozga turish. Muazzin qod qomati solah deganda imomning namozni boshlashi. Faslun fi kayfiyati tarkibi solah. Iza arada ar-rajulu ad-dukhula fi as-salati akhraja kaffayhi min kumbayhi thumma rafa'ahuma hizaa udhunayhi thumma kabbar. Bila maddin nawiyan. ويصح الشروع بكل ذكر خالص لله تعالى كسبحان الله وبالفارسية إن عجز عن العربية، وإن قدر لا يصح شروعه بالفارسية ولا قراءته بها في الأصح. ثم وضع يمينه على يساره تحت سرته عقب التحريمة بلا مهلة مستفتحا، وهو أن يقول سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، ويستفتح كل مصل. ثم تعوذ سرا للقراءة فيأتي به المسبوق للمقتدي، ويؤخر عن تكبيرات العيدين، ثم يسمي سرا ويسمي في كل ركعة قبل الفاتحة فقط، ثم قرأ الفاتحة وأمن الإمام والمأموم سرا، ثم قرأ سورة أو ثلاث آيات، ثم كبر راكعا مطمئنا مسويا رأسه بعجزه، آخذا ركبتيه بيديه، مفرجا أصابعه، وسبح فيه ثلاثا وذلك أدناه، ثم رفع رأسه واطمأن قائلا سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد، لو إماما أو منفردا. والمقتدي يكتفي بالتحميد، ثم كبر خارا للسجود، ثم وضع ركبتيه ثم يديه ثم وجهه بين كفيه، وسجد بأنفه وجبهته مطمئنا مسبحا ثلاثا وذلك أدناه، وجافى بطنه عن فخذيه وعضديه عن إبطيه في غير زحمة، موجها أصابع يديه ورجليه نحو القبلة، والمرأة تخفض وتلزق بطنها بفخذيها، ثم رفع رأسه مكبرا وجلس بين السجدتين واضعا يديه على فخذيه مطمئنا، ثم كبر وسجد مطمئنا وسبح فيه ثلاثا، وجافى بطنه عن فخذيه وأبدى عضديه، ثم رفع رأسه مكبرا للنهوض بلا اعتماد على الأرض بيديه وبلا قعود، بلا اعتماد على الأرض بيديه وبلا قعود، والركعة الثانية كالأولى إلا أنه لا يثني ولا يتعوذ. متى يسن رفع اليدين؟ ولا يسن رفع اليدين إلا عند افتتاح كل صلاة، وعند تكبير القنوت في الوتر، وتكبيرات الزوائد في العيدين، وحين يرى الكعبة، وحين يستلم الحجر الأسود، وحين يقوم على الصفا والمروة، وعند الوقوف بعرفة ومزدلفة، وبعد رمي الجمرة الأولى والوسطى، وعند التسبيح عقيب الصلوات،
وإذا فرغ من سجدتي الركعة الثانية افترش رجله اليسرى وجلس عليها ونصب يمناه ووجه أصابعها نحو القبلة ووضع يديه على فخذيه وبسط أصابعه والمرأة تتورك وقرأ تشهد ابن مسعود رضي الله عنه وأشار بالمسبحة في الشهادة يرفعها عند النفي ويضعها عند الإثبات ولا يزيد على التشهد في القعود الأول وهو التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقرأ الفاتحة فقط فيما بعد الأوليين ثم جلس وقرأ التشهد ثم صلى على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم ثم دعا بما يشبه القرآن والسنة ثم سلم يمينا ويسارا فيقول السلام عليكم ورحمة الله ناويا من معه كما تقدم نماز أوقش ترتيبه Erkak kishi namozni boshlamoqchi bo'lsa, ikki kaftini yengidan chiqarib, ularni qulog'i barobarida ko'taradi. So'ng mad qilmay, Alloh so'zini cho'zmay, niyat qilib takbir aytadi. Namozga Subhanalloh yoki shu kabi Allohning xolis zikri bo'lgan har qanday zikr bilan kirish durust bo'ladi. Agar arab tilida aytishga ojiz bo'lsa, forscha aytishi joiz. Agar arabchaga qodir bo'lsa, forscha zikr aytishi durust bo'lmaydi. Shuningdek, sahih qavlga ko'ra, arabchaga qodir bo'lgan holda forschada qiroat qilishi ham joiz bo'lmaydi. So'ng kechiktirmay, o'ng qo'lini chap qo'lining ustiga qo'ygan holda kindigining ostiga qo'yadi. So'ngra sano tasbihini o'qiydi. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك معناسه اللهم سنين نامين مباركتر شان شرفين أولغدر سندن أزغى إله يقدر سنا دعاسنا هر بر نماز أقوچ أقيده إمام إرگشوچ بولسهم سنگر قراءت قلش اچون مخفي حالده اچده تعوز ايتده Ya'ni namozda qiroat qiluvchi inson aytadi. Ta'uzni namozga kechikib kelgan kishi ham aytishi lozim, ammo iqtido qilgan kishi aytmaydi. Ya'niki, namozni boshidan imomga iqtido qilgan kishi qiroat qilmasligi sababidan ta'uzni a'uzu billahi minash shaytonir rojimni aytmaydi. Ammo namozga kechikib kelib iqtido qilgan kishi namozni imomdan so'ng davom ettirishida qiroat qiladi va shu qiroati uchun ta'awuzni aytadi. Imom hayit namozlarida ta'awuzni takbirlardan so'ng aytadi. Ya'ni shu hayit namozidagi zavoid takbirlardan keyin aytadi. Keyin ichida basmalani bismillahir rohmanir rohimni aytadi. Basmalani har rakatda Fotiha surasidan avval imom aytadi. Fotiha surasi o'qilgach imom muqtadi ichlarida amin deydilar. Bundan so'ng imom yoki yolg'iz namoz o'qiyotgan kishi bir sura yoki 3 qisqa oyat o'qiydi. Har bir namozxon takbir aytib, a'zolari halovat topgan holda ruku qiladi. Ya'ni shoshmasdan. Bosh bilan orqasini bir tekis tutadi. Barmoqlari orasini ochgan holda tizzalarini ushlaydi. Va kamida 3 marta Subhana Rabbiyal Azim deb tasbih aytadi. So'ngra xoh imom bo'lsin, xoh yolg'iz o'qiyotgan kishi bo'lsin, Sami Allohu liman hamida deb rukudan boshini ko'taradi va tik turadi. Muqtadi ergashuvchi esa faqatgina Robbana va lakal hamd deydi. So'ngra Allohu akbar deb sajdaga boradi. Avval tizzasini, so'ngra qo'llarini va yuzini ikki kafti orasiga qo'yadi. Peshonasini va burnini qo'yib xotirjam holda sajda qiladi va kamida 3 marta Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytadi. Sajdada qornini sonlaridan, tirsaklarini yonlaridan
tiqilinch bo'lmagan holda uzoqroq tutadi. Jamoat namozida tiqilinch joyida namoz o'qilayotganda tirsaklarni yon tarafga chiqarilmaydi. Qo'l va oyoq barmoqlarini qibla tomonga yo'naltiradi. Ayollar sajda qilganida qo'llarini yonlariga yopishtirib, qorinlarini sonlariga tekkizadilar. So'ngra Allohu akbar deb boshini sajdadan ko'taradi va a'zolari qaror topgunicha o'tiradi, ya'ni xotirjam holda shoshmasdan. Ikki sajda orasida ikki qo'lini sonlariga qo'ygan holda xotirjam o'tiradi. So'ng takbir aytib, xotirjam qornini sonidan tirsaklarini yonidan uzoq tutib sajda qiladi. Sajdada 3 marta tasbih aytadi. So'ng Allohu akbar deb takbir aytib, avval boshini, so'ng qo'llarini, keyin esa tizzalarini yerga tayanmay va o'tirmay ko'taradi. Ya'ni birinchi rakatdan tik turadi. Ikkinchi rakat ham aynan birinchi rakat kabi o'qiladi, faqat sano duosi va ta'avuz, a'uzu billahi minash shaytonir rojim aytilmaydi. Qo'lni ko'tarish sunnat bo'lgan holatlar. Qo'lni ko'tarish faqat quyidagi hollarda sunnatdir. Barcha namozlarning boshlashda, takbir tahriman aytganda, vitr namozining qunut duosi takbirida, hayit namozining ziyoda takbirlarini aytishda, Ka'bani ko'rganda, Hajarul Aswadga istilom ishora qilishda, Safo va Marvoga chiqishda, Arafat va Muzdalifada wuquf qilishda, Minoda birinchi va o'rtanchi aqabalarga tosh otib bo'lgach, barcha namozlardan so'ng tasbihdan avval duo qilish uchun. Ikkinchi rakatning sajdalaridan so'ng namoz o'qiyotgan kishi chap oyog'ini to'shab ustiga o'tiradi va o'ng oyog'ini barmoqlarini qibla tomonga yo'nalgan holda tikka qiladi. Qo'llarini barmoqlarini erkin tutib, tizzasining ustiga qo'yadi. Ayollar sonlarining ustiga o'tirib, oyoqlarini o'ng tomonga chiqaradilar. So'ngra Ibn Mas'ud roziyallohu anhu ning tashahhudlarini o'qiydi. Tashahhud o'qiganda ishora sabbobi qiladi. Nafida ko'tarib, isbotda tushiradi. Dastlabki qa'dada tashahhudga hech narsa qo'shmaydi. Tashahhud quyidagicha: At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alayna va ala ibadillahi solihin. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Farz namozlarining 3-chi yo 4-chi rakatlarda faqat Fotiha surasini o'qiydi. So'ngra tashahhud o'qigach Sayyidimiz Nabiy sallallohu alayhi va sallamga salovat aytadi. So'ngra Qur'on va hadisdan olingan jumlalar bilan duo qiladi. Robbana atina va Allohumma ighfirliga o'xshash. So'ngra yuqorida aytilgan tartibda o'zi bilan birga jamoatni va himoya qiluvchi farishtalarni niyat qilgan holda avval o'ngga, keyin chapga Assalomu alaykum va rahmatulloh deb salom beradi.